salom aziz o'quvchilar ushbu darsda biz matnning shrifti hajmi rangi va joylashuvini o'zgartirish qolaversa veb or... sahifa yeah. fonini sozlashni o'rganamiz veb sahifa uchun yaxshi dizayn yaratish veb sayt marketinging dizayni katta ahamiyatga ega foydalanuvchi veb saytning ma'lumotlarini oson o'qishi funksiyalardan muammosiz foydalanishi kerak veb sayt uchun yaxshi dizayn veb sayt foydalanuvchisini kamroq o'ylantirib ma'lumotlarni aniq ko'rsatadi veb sahifa dizaynini yaxshilashning muhim amallaridan biri bo'sh maydonlardan samarali foydalanishda katta hajmdagi ma'lumot bitta veb sahifaga joylanishining aks etishi foydalanuvchining o'qishga qiyinchilik tug'dirishi mumkin bunday ma'lumotlarning hajmini bir necha sahifaga taqsimlash kerak shunda qiyinchiliksiz o'qiladi har bir matn yoki tasvirni veb sahifaning qaysi qismiga joylashishi haqida o'ylab ko'rish kerak odatda kompaniyalar juda muhim ma'lumotlarni veb sahifaning yuqori qismiga joylashtirishadi bu foydalanuvchi diqqatini tortishga yordam beradi qiziqarli diqqatni tortuvchi xususiyatga ega veb sahifalar foydalanuvchi e'tiborini jalb qiladi va yaxshi taassurot uyg'otadi ma'lumotni har xil usullarda masalan matn tasvir audio video va grafika shaklida taqdim etish maqsadga muvofiq veb sayt dizaynining samaradorligini ta'minlovchi yana bir omil uning kompyuter noutbuk planshet va mobil telefon kabi qurilmalarning barchasida ochilishidir ba'zan veb sayt dizayni qurilmaga qarab o'zgaradi foydalanilayotgan qurilmaga qarab o'zgaruvchi ve şey, saytlarga mana misol uchun misol keltirishimiz mumkin aytaylik vikipediya sayti vikipediya sayti mana kompyuter ko'rinishida ochilib turibdi va agar biz uni kichraytiradigan bo'lsak u mana sekin asta ya'ni mobil hajmga o'tib boradi misol uchun mana bu yerda ko'plab linklar turgan bo'lsa kichraytirganimizda ular mana boshqacha ko'rinishga o'tadi yoki bo'lmasam applening saytiga kiramiz rasmiy saytiga applening rasmiy saytiga kiradigan bo'lsangiz aytib o'tganimizdek muhim ma'lumotlarni tepaga joylashtirgan va aytaylik mana kichikroq hajmga otqizib ko'ramiz bu kompyuter ko'rinishi va kichraytirganimiz sari u mana planshet ko'rinishiga o'tdi ya'ni qayerdan bildik mana bu giper silkalar ya'ni biz o'tgandik enkor taglar mana shu joyga sig'may qoldi va u u menyu ichiga yashirindi va buni biz kichraytirib borganimiz sari u mana mana bu yerdagi rasm ham o'zgardi ya'ni yonma e turgan rasm vertikal ko'rinishga o'tkazildi ya'ni bu mobil ko'rinishi matn formatini sozlash veb sayt matnida ham boshqa hujjatlarni yaratish jarayonida qo'llaniladigan qoidalarga xususan turli shriftlar va ranglardan foydalanmaslik tasvirlarning xiralashuviga yo'l qo'ymaslik mezonlariga amal qilinadi shundagina veb sayt yanada rasmiy matan ko'rinadi veb sahifadagi matn stili sodda shaklda bo'lsin turfa rang va shakllar va matn foydalanuvchilarni chalg'itadi va o'qishni murakkablashtiradi shuningdek matn stilini tanlashda auditoriya ham inobatga olinadi matn formatini o'zgartirish uchun ochishdagi ichiga qo'shimcha ma'lumot kiritiladi bu jarayonda style atributi qo'llaniladi qo'shimcha ma'lumot dasturga matnning veb sahifadagi ko'rinishini bildiradi shrift turi haqidagi ma'lumot dasturga matnning shrifti qanday bo'lishini ko'rsatadi keling n mana shu birorta o'tgan darslarda yozgan matnlarimizni formatini o'zgartirib ko'ramiz xo'sh nota dasturini ishga tushiramiz va o'sha bosh sahifa deb nomlangan faylimizni ochamiz yoki bo'lmasam xohlasangiz yangi fayl yaratishingiz ham mumkin saytimizni mana veb sahifasini ochib oldik html faylini hop bu yerda mana bir nechta matn turi bor ya'ni teke p ptak orasiga yozilgan va h bir tegi orasiga yozilgan faylimiz mavjd xo'sh teg orasiga aytib o'tganimizdek style atributi qo'shiladi teng belgisi qo'yib qo'sh tirnoq ochiladi va qo'shtirnoq ichidan o'sha matnga ya'ni matnni formatiga tegishli atributlar o'zgartiriladi xo'sh aytaylik biz shrift turini o'zgartirmoqchimiz buning uchun biz font family ikki nuqta aytaylik biz arealga o'zgartirmoqchimiz hozirgi ko'rinishini ko'ramiz xrom o'ynasini ochib mening veb saytim bu hozir times new roman shriftida turibdi va hozir biz mana bu faylni saqlab xrom o'ynasini yangilaydigan bo'lsak mana bu arial shriftiga o'zgardi bundan tashqari biz rangini ham o'zgartirishimiz mumkin buning uchun veru va undan keyin color hop odatda stil ichiga color yozsak bu matnni rangini o'zgartiradi colorni aytaylik greyga yoki bluga o'zgartirmoqchimiz ya'ni blue ko'k rangga o'zgartirmoqchimiz kodimizni saqlab mana bu sahifamizni yangilaymiz ko'rib turganingizdek mana bu boshqa rangga o'zgardi lekin bir narsani inobatga olish kerak veb brauzer hamma shrift turini ham o'qiy olmaydi veb sahifa o'qiy oladigan shrift turlari bu arial bookman old style kurier new garamont georgia helvetika va vertani matn o'lchamini o'zgartirish uchun mana shu stil atributi ichida font size atribut yoziladi va uni ikki nuqta bilan aytaylik ellik besh pikselga tenglashtirishimiz mumkin ya'ni biz sarlavhani hajmini o'zgartiryapmiz xo'sh faylni saqlaymiz va hrom oynasini yangilaymiz ko'rib turganingizdek mana bu sarlavha ellik besh pikselga kattalashdi bundan tashqari biz matnni joylashuvini o'zgartirishimiz mumkin matnning veb sahifadagi joylashuvini sozlash ya'ni matnni tekislash ya'ni alignment deb ataladi ho'p buning uchun mana bu style atributi ichiga fon sazedan keyingi qismiga text align ya'ni matnni to'g'irlash va buni aytaylik center deb belgilashimiz mumkin va buni saqlab ana shu kodimizni saqlab oynasini ochadigan bo'lsak mana bu teksti 'ana o'rtaga joylashdi agar buni left qiladigan bo'lsak bu o'sha chap tarafga joylashadi va agar buni biz rightga o'zgartiradigan bo'lsak rightga o'zgartiradigan bo'lsak u veb saytning o'ng tarafiga joylashadi xo'sh agar siz aytaylik faqatgina mana bu lavha emas barcha matn turini ya'ni stilini o'zgartishni xohlasangiz siz o'sha stil atributini mana shu harflarni o'rab turgan teg orasiga oshishingiz kerak xo'sh mana shu belgilangan barcha teglarni qaysi teg o'rab turibdi bu albatta badiiy tegi mana shu badiiy tegiga biz stil atributini ko'chirib o'tkazishimiz mumkin masalan mana bu kodni olib tashlaymiz kesib tashlaymiz va veb saytdagi barcha matn formatini o'zgartirmoqchi bo'lsak ko'rib turganingizdek h pir nkr tegi va p tegi boshqa teglar hammasi badiy tegi ichida turibdi agar biz mana shu badiiy tegini stil atributini o'zgartirsak bu barcha ichki elementlarga ta'sir qiladi mana bu yerga aytaylik style ont family evetia shriftga o'zgartirmoqchimiz va aytaylik barcha matnni o'rtada bo'lishini istaymiz tekst line center kodimizni saqlab xrom oynasini yangilab ko'ramiz va ko'rib turganingizdek saytdagi shrift barchasi o'zgardi va matn o'rtaga kelib to'g'irlandi veb sahifa fonini o'zgartirish ham mumkin fon rangini o'zgartirish uchun asosiy tegka o'zgartirish kiritilishi kerak ya'ni bizda asosiy teg bu html ya'ni asosiy barcha elementlarni o'rab turgan teg bu html elementi ya'ni html tegi hisoblanadi stav atributi yoziladi va bu yerda fonni o'zgartirmoqchimiz foni o'zgartirish uchun back ground colorni aytaylik biz anti whitga o'zgartirmoqhmi sarflaymiz va sahifamizni yangilab ko'ramiz ko'rib turganingizdek veb saytimizning foni anti qhat rangga o'zgardi mushukchaning foni oqligicha qoldi chunki bu jpeg formatdagi rasm edi esingizda bo'lsa va jpeg formatidagi rasmlarning fonini o'shirib bo'lmaydi a bu mushukcha esa veb pi formatida bo'lgani uchun uning foni yo'q vebpi va png formatlarida rasmni fonini ko'rinmas qilish mumkin lekin jpeg bilan buni ilojisi yo'q aziz o'quvchilar endi men sizga o'zingiz mustaqil bajarishingiz uchun bir nechta vazifalarni beraman birinchi vazifa bu vazifani daftaringizda bajarishingiz kerak quyidagi hml kodning ikki qatoriga qarang ular matnning qanday aks etishini ko'rsatadi mana shuni daftaringizda yozing keyingi mashg'ulotda esa o'zingiz yaratayotgan veb sahifani oching va sarlavha shriftini arialga o'zgartiring sarlavhani quyidagicha formatlang o'lchami yigirma to'rt rangi to'q ko'k va veb sahifaning yuqori markazida aks etsin ikkinchi amaliy ko'nikmadagi asosiy matn uchun o'n sakkizpt garamon shrifti nol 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 ff rangini qo'llang matn veb sahifaning chap tomonida joylashsin yaratilayotgan veb sahifa fonini ff ccff rangiga o'zgartiring keyingi mashg'ulotda esa veb sahifaning asosiy matni fonini oq rangga o'zgartiring va so'nggi mashg'ulotda kodni saqlab veb brauzeringizda oching va barcha o'zgarishlarni tekshiring aziz o'quvchilar endilikda siz elementlarning style atributiga o'zgartirishlar kiritishni bilasiz ya'ni font family font size color text align, background color kabi atributlarni o'zgartira olasiz bilim va ko'nikmalaringizni rivojlantirish uchun muntazam ravishda mashqlar bajarib turing e'tiboringiz uchun rahmat